Bütün dünyada mehmonxonalar sutkalik rejimde ish olib boradi. Kuningiz yakunlangach yoki xonani bo'shatib qo'yishingiz kerak yoki yangi kun uchun to'lovni amalga oshirishingiz zarur. Ba'zi xayoli buzuq erkaklar esa mehmonxonalarni soatlik deb o'ylashar ekan. Okay, yaxshimisiz? Yotasizmi yoki ketasizmi? Deb nomlangan mehmonxonamizga xush kelibsiz. Ha, qanaqa xonalaringiz bor? Bizda lyuks xonalar bor, pol lyuks xonalar bor. Polilüks qanaqa? Polilüks faqat polilüks oka qolgan joyda abdalar remont. Tushunarli. Unda menga bitta lyuks beringda. Mana oka. Aha. 103-chi xona. 103-chi? 103. 103 dedingiz, ha? 103. 103-chi ekan, ha? 103. Yaxshilab oling mehmon. Assalomu alaykum. Keling. Menga 104 yoki 102 ni bering. Mana mana mana. 104. Faqat lyuks emas. 103 lüks mü? Lüks. A bo'ldi. Gofa gofa 103 tanito kontrol. Oho, men sheraman shkafda edi o'tiribman, hammasini ko'ryapman. Yashavor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga 100-chi yoki 105-chi xonani kaltini beringda. Hozir? Hay, biroz xotinmas. Opa. Aza, ko'rasan. Opa. Ha! 100-chi xonani kaliti. Yaxshi. Pulini berasizmi? Chiqotganda to'lasa bo'ladimi? Bera olasizmi? Nafaqat pul. Uylanganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta qizam tashab ketaman. Yo'q. Ana ilon qanaqa edi? Dahshat edi. Manchi. To'g'arani bilasizmi? Ham men bir ko'rsanlar. Vahma qilmang, odamni qo'rqitib. Assalomu alaykum. 2021-chi xonadan shoir. Joqi. Joqi. Joqi, xuddi o'zlar, xuddi o'zlar. Qo'shni xonadagilar meni ijod qilishimga xalaq berishyapti. Bo'lishi mumkin emas, eng tartibli mehmon. Bo'lishi mumkin. Mana ijod mahsullarimdan guvoh bo'lishingiz mumkin. Qona. Chaman serva bo'ldi, qaddini qoling. Yosimon shahridir husni jamolining. Hayotingning oppoq suxmi muborak. Olti pagon. Mana yaxshi-yu. Yo, baribir xalaq berishyapti-da. Ey, siz ijod qiling, ijoddan to'xtamang, yuksaling. Ey, qo'rqma. Bo'ldi, qo'rqmayman. Qo'rqqanni qalami sinsin. Ey, menga qarang, aka. 103-chi xonaga yarim soat bo'ldi, sochib aytganiga haligacha hech kim olib kelgani yo'q. Olib chiqib berishmadimi? Yo'q, yurolmayman, mana bunaqa yalang'och. Bo'ldi, men hozir aytaraman, olib chiqishadi. Assalomu alaykum. Keling. Biz turistik firmadan kelgan edik. Qanaqa firma? Turistik. Ana o'shandan bitta berish bo'lsa kiyib oling. Mashinada yurasan. Biz asaloyga ketdik. Ta xo'p degan bo'ldi, men gaplashib hal qilganman hammasi. Hammasi normal, pod kontrol, tushundingmi? Kim tursa ham bo'ldi yonimda. Brat taniyman men. Gaplashgan bo'ldim. Assalomu alaykum. Yotasizmi yoki ketasizmi? Azgina yotib, keyin sirasi ketaman. Keling. Aka, xona kerak-da. Albatta. Ha, zaks qog'oz. Zaks. Zaks qog'oz yo'q, o'rniga undan qog'oz bor. O'o, ko'kidami? Ha, oq ichkarida. O'sha xalqni bering. Bo'lmasa sizga bitta ilojini qilib beraman. Bitta qavatdan ikkita yonma-yon xona qilib beraman. İkkita yonma-yon bo'lmaydi, aka. Eshikni ochib tashqariga chiqib kirib, shamol shamollab qolaman. Bitta xona qilib bering, iltimos. O'ldirishadi meni, aka. Aka, men buni olingdan xalqni bering bo'ldi. Buni nima qilib bering? Miyam yorilib ketadi hozir. Voy, 500 qog'oz. Bunaqasini ko'rmadim. Boshlab sizlarni bir oila deb e'lon qilaman. Azizlar, konsertimiz uchish yo'lakchasiga kelib ulgurdi va asta-sekinlik bilan konsert dinamikasini ko'tarish imkoniyatiga egamiz va sanoqli fursatlardan so'ng ushbu sahnaga ayrimlari birinchi marotaba qadam qo'yadigan ijodkorlarni taklif etmoqchiman. Umuman, million muxlislari so'nggi konsertlarimiz mobaynida yangi chehralarni ko'rishga nazarimda ozgina bo'lsa-da odatlanib qolishdi. Va ba'zi ishtirokchilar millionga kelganlardan so'ng 1-2 yil o'tmasdan jamoani tark etishga ham ulgurishyapti. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham san'atda o'z o'rinlarini topishsa, eng yuqori cho'qqiga ko'tarilishsa va bu ijodning dastlabki qadamlari millionda tashlanganini bor yo'g'i eslab qo'yishsa, biz shuning o'ziga juda ham xursand bo'lamiz. Hozir chiqadigan yigitlarni yuzlari
icralara, Mirkomil akam, yoki Alisherga o'xshab bir deganda shunday qaraganingizda yuzingizda tabassum uyg'otmasligi mumkin. Lekin bu yigitlarning hazillari juda ham sifatli. Shunchaki baho berishni tavsiya etgan bo'lardim. E'tiboringiz markazda o'tgan yili jamoamizda ko'rinish bergan va bugun yangi tarkib bilan ko'rinish beradigan jamoa. Xabaringiz bor, bu yil oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari ochiq maydonlarda, stadionlarda o'tkazildi. Stadionlarda o'tkazilgan imtihonlardan reportaj e'tiboringiz markazida esa Kosmos jamoasi. Kosmos. Hurmatli abituriyentlar, masofa saqlagan holda bitta-bitta kiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Stop. Nima yurish bu? Nima forma bu? Bu yerda imtihon bo'lyapti, o'yin bo'lmayapti. Ha, ko'ryapsiz imtihonlaring ham o'yin bo'lyapti-ku. Mas. Imtihon bo'lyapti. Forma birinchilikda. Qanaqa forma birinchilikda? Bilim muhim. Meni bilimim bor. Mana dunyoning mashhur insonlari. Mark Zuckerberg Facebookga oddiy seri futbolkada asos solgan. Steve Jobs iPhone'ni prezentatsiyalarini jinsi ishimda qilgan. Men ko'rmay qoldim, bular qachon kirib ketdi? Lekin sizni ko'rib turibman. Ularni ko'rmay qoldingiz? Yo'q. Unda meni ham ko'rmay qoldingiz. Tushunmadim. Tushunmadim, men nima ekingiz kirmayapti? Blogerman deb Instagram, TikTok, selfie video olishdan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli podpishchilarim. Mana men bugun imtihondaman. Imtihon stadionda bo'lyapti. Endi normalni futbol bo'lmagandan keyin imtihon bo'ladi-da. Assalomu alaykum. Kimsiz, ey? Blogerman. A siz bloger bo'lsangiz, sizga o'qish nima kerak? O'zlaringcha o'qigandan ham aqlli kusizlar. Aka kirib ketmasam bo'lmaydi. Kirib ketasiz. Ah, ichkariga. Ah, imtihonga. Ah, bir ham o'ylasan, tushundingmi? Telefon topshirib yoqqa. Nima? Telefon? Ha. Blogerdan telefon so'rayapsizmi? Blogerdan telefon so'rash bu xirozdan tuxum so'rash degan. Yalang oyoq yoshligimni eslasam jin. Alo. Ha, yini? Ha, men Toshkentga keldim. Nizom pochcham bilan keldik, Nizom pochcham bilan. Assalomu alaykum. Ha, yana sizga nazorat salom beryapti. Salomat bo'l ekansizmi, salom. Ha, yig'ishtiring telefoningizni. Hozir o'zim g'utik tashayman, yana. Topshiring bu yerga telefonni. A, menga imtihon topshirasan degan-ku. Birinchi telefon topshirasiz, keyin imtihon topshirasiz. Nima imtihonga sumkalar bilan keldingiz? A, shu o'qishga kiralmasam Rossiya ishga ketaman. Mabodo kirib qolsangizchi. Qishloq bolalar bitta gapira. Aniq kiralmayman. Rossiyaga ketaman. Juda ko'p gapirganingizda pasportingizni bering. A, nimaga qizil pasport beryapsiz? U aytyapman-ku, aka Rossiyaga ketaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nevaralar olib kelasizmi imtihonga? Yo'q, bolam, o'zim kelganman. Ayoshingiz bir joyga borib qolgan bo'lsa, sizga o'qish nima kerak? Endi bolam, Minskdan bir gap bor. Beshikdan to qabrgacha 1100 km. Assalomu alaykum ota. Assalomu alaykum. Ayting ota. Ha, kursdoshlar. Hammamiz kirib ketay. Ayting ota. Aytdim-ku. Yo, blogerman. Podpishchiklarga ayting. Senga o'xshaganlarim ko'payib ketyapti. Sizlar ham kirib ketinglar. Ota, imtihon nimaga stadionda bo'lyapti? Shuni ayting. Bilmadim, bolam. Men bilaman. O? Stadion keng. Aha. Toza havo. Aha. Keyin masofa saqlashga yaxshi. O'zi koronavirus inson ko'paymasligi uchun o'ylab topilgan. A, bu masofa saqlash bilan odam ko'payishi nima aloqasi bor? Masofa saqlaganda qanday odam ko'payadi, ota? Demak, imtihonni boshlaymiz. Ye, mana, mana nazoratchi ham shu, o'qituvchi ham shu. Abzadan imtihonni professor olmaydimi? Ha? Professor olishlari kerak edi. Professor o'ta muhim ish bilan. O'ta muhim ish professorda. Shanbalikda o'tilyapti.
Profesör için ota muhimmiş, ot yürüyüş bulsa. Ama 15 yıl kışlakta profesör için kıtman ha? Karantin koydularken roya kılınken kolda tekşir buluşmuşlar. 3-6 biş. Oho, anca taş yapmaz, 86 kiloydum ben. Hey, bu vis ölçüyken olmaz, temperatura ölçüyken. Mana, otadan ayrıldık, otadan ayrıldık. Kanaka otadan ayrıldık, aparat da ayrıldık, yangiydi buzurlu böyle. Annemege sıkılasız, yangisden olasız, o doktorlaga oylik zor ki. Oylik zor, vermeydi de. Hakikaten abi, zor bu sayı, vermese yomanda. Oldular da test varakalar tuttu merhamet boşlaşarız mümkün. Ve menge kara cüra? Ha? Sen uz ne mage okşka tapşır yapsan? Ya inem okşka tapşır tapşır de koymadı. Aa, otençe? E otam koygan. Menge kara ota? Endi bu kızıkta siz ne mage okşka tapşır yapsınız? Endi balgerke bolam. Blogger. Hop, bloknot bola, mana hozir uyushmagan yoshlarga imtiyozlar berdi. Shuning uchun topshirdim men. Imtiyoz uyushmagan yoshlarga, a sizni uyushmagan joyingiz qolmagan-ku, ota. Shustirlik qilma, kazyolcha. Alo. Ha, yina? Ha, imtihanda oturup biz. Mazza mı, sılage mazza mı? Voy voy voy, mazza mı? Özüm yine mi lan gebleşip? Ha, yine ezmele gebleşip, gebleşip. Alo, yine? Yeniştirin ya, telefonunuzu verdim, tuhum bile yaptı. Yana burma telefonda gebleşse, çıkar orama. Alo, ha, ben yine telefon kılıyam. Alo, yine? Ha, iyi. Otağını kaydan tanıyız. Parkta görgen, parkta. İltimos sizden, telefonunuzu yıkıştırın. Hey, Cura, kapama. Kurdum, inenge aşkur egen sen. Ben ıhtıraçım ben. Uzun çok ki maşin ıhtırakı veremem, inenge atıp. Ya, kanakı maşin? İnem arka. Ben karan yaş kız, bu imtihonga telefon mu var, şipargal kama alıp kırmadınız mı? Alıp kırgen mi? Olur mu yapman da? Bu tecrübeli yakan siz, aldın hem test tapşırgen siz de. Ha, tapşırgen mi? Ne mi bugün? İlk de çizik çıkan. Bollar, şu ilk de çizik. Bujet bola mı, kontrak bola mı? Gelecek bola de, gelecek. Ye, Otaxon, test bilgiler de peş dumalı odan çıkıp gittik. Endi bolam, karşılıkta bir iki çıkıp gittik. Ey, Cüre. Bunu karşı ver. Boldu, boldu. Erkin Vahidov'ni Nida şiirini kim yazgan? Aha. A. Babur Babamurat. B. Erkin Vahidov. S. Ahad Kayyum. D. Hiç kim? S bilen D. Ahad Kayyum hiç kim? Köçede yomgır! Köçede yomgır yok yaptı! Bögdeyim yok yaptı. Bögam köçe. Mana hurmatli patrishkilar, mana imtihonda yomg'ir yog'apti, yomg'irda abituriyentlar o'qib ketyapti, bittasi aqlli ekan, test yechib o'qib ketyapti. Ota, gapiring, ota jon. Ey, bu varaqlar xul bo'lib ketdi, nohaqlik bo'lyapti, men qarshiman, yana kim qarshi? Men qarshi. Men qarshi. Yana bir kishi olay haydayman, ketdik. Ey, Otaxon. Otaxon, nimaga asab bo'lasiz, varaq xul bo'lsa bo'lsin. Mana o'qishga kirganlar ro'yxat xulimda turibdi. Oldindan hal bo'lganmi? Oldindan hal bo'lmasa biz o'spet qila olmaymiz.
Ey, senga o'xshagan poraxo'r bor ekan. Og'zingga qarab gapir. Poraxo'r dema. Poraxo'rlar deb bizga ko'pchilik bizga. Sizlarga o'xshagan poraxo'rlar bor ekan. Bizga o'xshagan yoshlar o'qishga emas, Rossiyaga ishga ketyapti. Nadomat ki tanish bilishga yolvorib deya olmasam pullarimni qaytib ber ular seni shilvoldi endi borib hammasini vazirlikka aytib ber shuncha o'qib kira olmagan shor o'g'li kirib ketar o'qimagan zo'r o'g'li nima bo'lsa peshonangdan ko'r o'g'li qolga